Yaxshi odam bu dünya, u dünyada obro'lik bo'ladi. Hech qachon yomon odamni Xudo xor qilib qo'ymaydi. Yomon odamchi bu dünya, u dünyada xor bo'ladi. Bugun kuchi puli bordir o'sha yomonni. Bugun 3-4 kun obro'si turadi, lekin biz yoshligimizda birovga umuman gap bermaganlar bugun kapanga davol yuribdi. Bu paytda birovga gap bermagan. Kelyapsa 4 onani bitta qilib urib tashlagan. Zo'r bo'lgan. Lekin mana xor bo'ldi hozir. 15 yil, 20 yil o'tdi xolos oralig'i. Lekin yaxshi insonlar hozir ham obro'si o'shanda bundan 30 yil oldin qana bo'lgan bo'lsa hozir ham shuna. Nimaga? Unda ham yaxshi bo'lgan, hozir ham yaxshi. Bugun 55 mingga olayotgan megabayt sizga nima foyda keltiryapti? Telefonda nima ko'ryapsiz? Oldi qochdi, prikol qadagi yo'q, fitna gaplar. Yig'ishtiring, o'chiring, megabayt sotmayman. Telefon nima foyda keltiryapti? Biratni hunaringizni YouTube'da ko'rib rivojlantiryapsizmi? Yo'q. Google'ga kirib turib biratni hunaringizni rivojlantiryapsizmi? Yo'q. Telefon sotdi, yo'qotdi.